Bilasizmi? Harom yegan odamning duosi umuman qabul bo'lmaydi. Muslim rivoyatida ey insonlar, Alloh pokdir va faqat pok narsani qabul qiladi. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kishini eslatdilar. Uzoq safarga chiqqan, sochlari to'zilib ketgan, changga belangan, qo'llarini osmonga ko'tarib ya Rob deb duo qiladi. Ammo yegan ovqat harom, ichgan suv harom, kiygan kiyimi harom bilan tarbiyalangan. Qanaqa qilib uni duosi qabul bo'lsin? Va bu haqiqat. Birinchidan, qancha duo qilsangiz ham qabul bo'lmaydi. Ya Rob deb yig'lasangiz ham duoingiz qabul bo'lmaydi. Ikkinchidan, harom yegan onaning ustidan tarbiya emas, bezovtalik chiqadi. Bolangiz juda ham qiynaladi, lekin sababini bilmaysiz. Uchinchidan bo'lsa, namoz o'qishingiz mumkin, lekin nima qilayotganingizni his qilmaysiz. Qur'on o'qiysiz, lekin ta'sirlanmaysiz, chunki ichingizda harom bor. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ey insonlar, yer yuzidagi halol va pok narsalardan yenglar. To'rtinchidan bo'lsa, juda ko'p pul topishingiz mumkin, lekin sizga hayotingizga umuman yetmaydi. Pul keladi, baribir yo'qoladi. Chunki barakasiz pul. Halol kam bo'lsa ham yetadi, harom ko'p bo'lsa ham yetmaydi. Tanlov o'zingizniki. Bugun keling, 5 daqiqa o'zingiz bilan halol bo'ling. Daromadingizning qaysi qismi halol, qaysi qismi shubhali? Izohlarda yozish shart emas, ammo o'zingiz bilan to'g'ri bo'ling. Assalomu alaykum.